Dünyada bizni hayratga soladigan va shu bilan birga balki de qo'rquvga soladigan odamlar mavjud. Bir tasavvur qiling. Bir odamning bo'yi 2 metr 56 santimetr va siz buni yanada yaxshi tasavvur qila olishingiz uchun Osiyo fillarining yelkasidan o'lchangan holidan balantroqdir. Ya'ni fildan ham baland odam. Eng qiziqarlisi esa bu hali boshlanishi. Sayyoramizda shunday odam bo'lganki, uning bo'yi 8 yoshida 1 metr 88 santimetr bo'lgan. Ha, 2 sinf bolaning bo'yi va rasman dunyodagi eng baland odam deya 2 metr 72 santimetr odam tan olingan. Bu esa deyarli katta yuk mashinasi bo'yi bilan bir xil deganidir. Videoni boshlashdan oldin arzimas mehnatimizni baholash uchun kanalimizga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Chivi Honman. Chivi Honman Janubiy Koreyalik gigant odamdir. Chivi Hon kickboks va yengil sport turi bilan ham shug'ullanadi. Chivi Honning bo'yi 2 metr 19 santimetr, vazni esa 150 kg. Shunday gigant bilan jang qilishni tasavvur qila olasizmi? Uning bir raqibi u haqida, u xavfli, uning tizzalari mening boshim bilan barobar turgan edi deya ta'kidlaydi. Qolaversa uni o'yinchi jangchi deya laqab qo'yishgan, chunki u har doim g'olib bo'lgandan so'ng o'ynar edi. Chivi nafaqat jangchi, balki u san'atkor ham. 2017-yilda u mashhur koreyalik supermodel Kim Soo-hee bilan duet tarona ko'ylagan. Chivi Hon Koreyada yetarlicha taniqli. U o'zining gigant bo'yidan maksimal darajada foydalana olgan. Yao Defen. Yao Defen bugungi ro'yxatimizdagi yagona ayoldir. U hayotida Guinness rekordi kitobiga dunyodagi eng baland ayol nomi bilan kiritilgan. Uning bo'yi 2 metr 37 santimetr bo'lgan. U hech qachon to'xtamay o'sadigan bo'y kasalligiga duchor bo'lgan edi. U 11 yoshidaligida uning bo'yi 188 santimetr bo'lgan. Afsuski, u kam ta'minlangan oilada tug'ilganligi sababli shifokorga murojaat qila olmagan. Defin o'zini gigant bo'yi tufayli taniladi va otasi bilan Turkiyaga ketadi. Guinness rekordlar kitobi u haqida bilgandan so'ng u haqida butun dunyo biladi. U haqida uning sog'lig'i haqida ko'p hujjatlar rasmiylashtirildi. Undan hattoki Xitoydagi eng baland odam Samsung Sai oldiga borib xabar oladi. Robert Voldov. Robert tarixda rasman tasdiqlangan eng katta va baland odam bo'lgan. U Voltinda, Roniyes shtatida tug'ilgan. U 1918-yilda Illinoisda gigant odam nomi bilan tanilgan. Yana uni Robert gigant deb ham chaqirishgan. Robertning bo'yi 2 metr 72 santimetr bo'lgan. U 8 yoshdaligida 180 santimetr bo'yi bilan otasidan ham baland bo'lgan. U har doim hammadan baland bo'lgan. U maktabni bitirganida uning bo'yi 2 metr 56 santimetrga yetgan. Yana Robertning vazni 222 kg bo'lganini ham unutmasligimiz darkor. Bu gigant 22 yoshida oyog'idagi infeksiya sababli olamdan ko'z yumadi. Gigant Robertning nomini haligacha eslashadi. Uning o'z shahrida unga atab haykal o'rnatilgan. Yao Ming. Yao Ming sobiq basketbolchi. Asosan basketbol gigantlar uchun yaxshi soha. Uning bo'yi 2 metr 40 santimetr. U o'ynagan so'nggi basketbol sezonida eng bo'yi baland basketbolchi bo'lgan. Tasavvur qiling, shunchalik balandsizki, o'yin maydonidagi boshqa o'yinchilar o'zini juda past deb hisoblaydilar. Yao Xitoyda tug'ilgan. U karyerasining Xitoyda Shanghai Sharitis guruhida boshlagan va NBA'da yakunlagan. 2002-yilda Yao Houston Rockets'da o'ynashni boshlaydi. 2011-yilda esa u tizza jarohati sababli nafaqaga ketadi. U bu yilda yetarlicha mashhurlikka erishdi. Yao'ni Xitoyda hamma tanigan.
U karyerasining so'nggi yillarida ham katta boy sponsorlar bilan shartnomada ishlaydi. U haqida hattoki hujjatli film ishlangan. Uning nomi Yao yillari edi. Film uning NBA'dagi karyera yillariga asoslangan. U Xitoyga qaytganida o'zining sobiq Shanghai Sharitis komandasini sotib olgan. Mana haqiqiy boy odamning hayot hikoyasi. Andre. Fransuz Andre 70-chi va 80-chi yillarda turli namoyishlardan so'ng tanilgan. Keyinchalik esa u filmda bosh rollarni ijro etgan. Andre'ning bo'yi 2 metr 25 santimetr, vazni esa 235 kilogram deb e'lon qilingan. U boshqa jangchilardan sezilarli darajada baland va katta edi. Bu rasmda esa uning qo'li qay darajada bahaybat ekanligini ko'rishimiz mumkin. U qo'lida 340 gramlik pivo qutisini ushlab turibdi. Bu Photoshop emas, uning haqiqiy qo'lining kattaligidir. Uning do'stlari Andreyni mohir pivoxo'r deyishgan, chunki u bir o'tirishda 40 litr pivo icha olgan. Andrey pivo ichish uchun barga kirganida politsiya uni ta'qib qilib orqasidan kirgan, chunki u ichib kimningdir ustida uxlab qoladigan odati bo'lgan. Tasavvur qiling, ustingizda yoki oldingizda gigant odam uxlayotgan bo'lsa, nima qilgan bo'lar edingiz? Sultan Kosen. Hozir Sultan Kosen sayyoramizdagi eng baland odamdir. Uning bo'yi 2 metr 51 santimetr. Qisqachasi hozirda yashayotgan eng baland odamdir. Uning bo'yiga hech kim yaqin kela olmaydi. Sultanning bo'yi 10 yoshidan so'ng o'sishni boshlagan. Qo'llari ham 28 santimetrga o'sgan. U bo'yi o'sishini to'xtatishga qarshi davolangan. Sultan bunday baland bo'yining ham afzalliklari bor deya ta'kidlaydi. U uyidagilariga uy ishlarida qarashadi. Masalan, chiroq lampalarini almashtirishdi. Ha, bunday bo'yining kamchiliklari ham albattaki bordir. Masalan, o'ziga mos kiyimlar topish yoki mashinaga sig'ish. Sultan Samaniskiy sirkning ijodkorlaridan biri sanaladi. U bir paytda butun dunyodagi qahramonlarning rolini o'ynay oladi. 2013 yilda Sultan uylandi. U xotinidan ancha baland. Xotinining bo'yi 1 metr 75 santimetr. Ularning muammosi bunda emas, balki gaplashishidadir. Ular har xil tilda gaplashishadi. Sultan kurdcha va turkcha gaplashadi. Uning ayoli esa arab tilida gapiradi. Lekin ularning sevgisi bu muammoni yengib chiqadi. Haftor Julius Björnsson. Taxtlar o'yini kinosining muxlislari bu odamni juda yaxshi taniydi. Bu serialda bu odam ajoyib rol ijro etgan. Islandiyalik Haftor 181 kg, uning bo'yi esa 2 metr 10 cm. Odamlar uni har doim shunday gigant bo'lgan deb o'ylashadi. Lekin oldin Haftor basketbolchi bo'lgan va ko'rinishi ham boshqacha edi. U jiddiy tizza jarohatidan so'ng basketbolni tark etishga majbur bo'ladi. Keyin esa u jang sohasida o'zini sinab ko'rdi. Hozir esa shunchalik kuchliki 450 kg og'irlikni ko'tara oladi. U juda ko'p musobaqalarda qatnashib, san-sanoqsiz yutuqlarni qo'lga kiritgan. 2017 yilda u sayyoramizdagi eng kuchli odam musobaqasida 2-chi o'rinni olgan. Haftor shunday davom etsa, u yaqinda 1-chi o'rinni ham olishi hech gap emas. Sajjad Garibi. Sajjad Garibi internetda Eronlik Gerakl nomi bilan mashhur. 26 yoshli Eronlikning vazni 155 kg, bo'yi esa 188 cm. Uning mushaklari kengligi qizil daraxtning kengligi bilan bir xil. Odamlar uning Instagram sahifasini topgandan keyin u mashhurlikka erishdi. Uning gigantligini odamlar bilishi uchun u sahifasiga oddiy kunlik pritmitlar bilan rasmga tushib joylashtiradi. Olivier Richters. Olivierning farqli tarafi u tarixdan gigant bodybuilderchi. Uning bo'yi hayratlanarli darajada baland va kuchlidir. Niderlandiyalik bu odamning bo'yi 2 metr 19 cm, vazni esa 140 kg.
uning bo'yini, vaznini farqlash uchun shu rasmga qarang. Bu rasmda Olivier boshqa sportchilar bilan yonma-yon turibdi. Masalan, mana uning Martin Ford bilan tushgan rasmi. Martin Ford juda ham bahaybat odam. Uning bo'yi 2 metr 7 santimetr. Lekin bir qarang, Olivier ondan qancha baland bo'lib turibdi. Olivier Instagram internet tarmog'ida ham mashhurdir. U o'z sahifasida mushakli vujudini, yutuqlarini muxlislari bilan bo'lishib boradi. U o'zini aktyorlik sohasida ham sinab ko'rmoqchi. Lekin hozirgi vaqtda u Niderlandiyaning kompaniyalarining birini boshqaradi. U bodybuilders juda yaxshi biznes ekanligini ta'kidlab o'tadi. Denis Seplinkov. Denis Seplinkov 36 yoshli bodybuilderchi. U chempion va uning bo'yi 185 cm, vazni esa 139 kg. Uning qo'l kafti juda katta, shu sababdan ham u boshqalardan ajralib turadi. Uning kafti shunday kattaligidan uning qo'l kaftini ko'rganlar bu Photoshopdir deyishmoqda. Lekin bunday emas. U kaftlarini bukkanida 24 cm bo'ladi. Yoyganida esa 62 cm'ga tengdir. Endi esa sizlarga bir savol. Ushbu yuqoridagi odamlardan qaysi biri sizni eng ko'p hayratga soldi? Buni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. O'ylaymizki, videoyimiz sizga manzur keldi. Agarda videoyimiz sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosishingiz hamda kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ochib qo'yishingiz mumkin va o'z navbatida ushbu ekranlaringizda ko'rib turgan ajoyib va g'aroyib videolardan birini tanlab ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling.